Kelib nachalnik militsiya shahar hokimi do'konimga kirib, meni yelkamdan sudrab olib chiqib, zo'ravonlik qilib, uni sotmaysan deb. Savol kameralarni o'zingdan. Amir Olimxonni davri kelib qoldimi bu yerda? Shuni aniqladikki, aslida Qashqadaryo viloyati Qarshi tumaniga qarashli bo'lgan savdo do'koniga negadir Qashqadaryo viloyati Qarshi shahar hokimi hamda Qarshi shahar nachalnik militsiyasi o'sha tadbirkorni urib surtib olib chiqib tashlayapti. Kim bu vakolatni berdi bularga? Buni Qarshi tuman hokimining qarori asosida avtoshop bekat qurish uchun berildi. Yer tumanniki. Yer tumanniki, yer tumanniki, yer tumanniki. Bular shaharga qolganda. Hozir bu menimcha nimaga kirgan bitta senat qarori chiqishi qolgan. 16 tuman, 16 mahalla Qarshi tumanining mahallasi uch atrofdagi hamma shaharlar hokimligiga shaharga qo'shilyapti. Shaharga qo'shilgandan keyin to'liq o'tadi. Hurmatli do'stlar, hozirgi paytda Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida turibmiz. Qashqadaryo viloyatining Qarshi shahar Yerqo'rg'on dehqon bozori atrofida savdo qilaman. Mana shu yaqinda do'kon sotib oldim. Xalqqa arzonlashtirilgan narxlardan unlar olib kelib sotaman. 2 oydan beri hokim nachalnik militsiyalar kelib, faqat uningni yig'ishtir, bu yerga un sotmaysan. Bu avtovokzal deb menga sotgani qo'yishmaydi. Mana kechadan oldingi kuni 3 oktyabr kuni kelib nachalnik militsiya shahar hokimi kelib do'konimga kirib, meni yelkamdan sudrab olib chiqib, zo'ravonlik qilib, uni sotmaysan, bu umuman sotmaysan deb do'konimni meni ustiga reklamalar qildirgan edim. Meni o'zi shaxsiy mulkimga bular yirtib, hammasini qilib, bu yerga bizlarga yelkamni ochib chiqarayotganlarni hammasida do'konimda kameram bor edi, kameralarimgacha sug'urib olib chiqib ketishdi. Qaro kameralarni o'zingdan. Olsin do'konni bo'shatamiz hozir. Do'konimni mana ahvolini qaranglar hozir. Ishtimasini qoldiraman, hamma narsani toshtirdi, obodonlashtirishdan mashina olib kelib, hokim yig'ishtirdi. Hokim aytdiki, sanga 1 soat muhlat, qilmasang bo'lmasa departamentdan olib kelib, narsalaringni olib ketiraman dedi. Ama narsalarimni o'g'irlab olib kelganim yo'q bu yerga. Faoliyatim qonuniy, guvohnomalarim bor, soliqlarni vaqtida to'layman. Oldinroq ham to'layman soliqlarini, predoplata qilaman har oy oldin. Hamma hujjatlarim bor, kadastrlarim, o'zimni shaxsiy mulkim. Sotib olganman. Oldi sotdi qilib sotib olganman, ana hujjatlari bor, hamma narsa qonuniy. Bular kelyapti-da, mana shaxsiy mulkimga bular egalik qilib chiqdi edi. Hokimda nima daxli bor ekan bu do'konga? Men bilmayman-da shu nima daxli borligini. Bizaga shunday buyruq bo'lgan, uni sotmaysan dedi. Bir xalta uni ham sotmaysan dedi. Biz bu kishidan har doim uni olamiz. Bu yerga gumma ochganmiz, gummaxona 2-3 ta ochganmiz bor. O'shanga aka arzon qilib beradilar, lekin 2 kundan beri biza ko'ramiz, nima uchundir yopiq. Endi borib kelish uchun uzoqroq joyga borish kerak. Shuning uchun akani faoliyatiga xalaqit bermasligini so'raychi, kim bo'lsa ham xalaqit berayotgan bo'lsa. Chunki juda ko'p joyga masjiddan akadan un olishadi, arzon qilib berishadi. Har doim halol ishlashadi. Aralashyapti meni faoliyatimga kelib. Aralashyapti. Men solig'ini vaqtida to'lasam, qarzim bo'lmasa, davlatdan 350 million kreditim bor. Misol men borib hokimga kredit bering menga deyotganim yo'q-ku, og'irligim tushayotgani yo'q. O'zimni ishini qilyapman. Hozirgi paytda aynan hokim bilan nachalnik militsiyadan norozimisiz? Bular qilgan ishi umuman bir to'g'ri kelmaydi. Kelib mana bu yerga muomala yo'q. Ha yo'q, yo bu yo'q. Gapirsam nima gapirasan, nima haqqing bor dedi. Olib borib tiq buni podvalga dedi. Kim aytyapti? Nachalnik militsiya aytyapti. Bilmayman nima uchun tiq deyapti. Men hech qanday bir qarshilik ko'rsatayotganim yo'q. Hujjatimni ko'rsatay desam qarashishmaydi ham. Topib olgan gapi bir xalta un sotmaysan. Tamom. Un sotmaysan, mana shu yerga un sotmaysan. Mumkin emas dedi. Rahbarlar kelishidan oldin faoliyatingiz davom etayotgandimi? Ha, davom etayotgandi. Qachondan to'xtatdingiz? 2-3 kun bo'ldi. 3-chidan. 2 kun. Kelgandan keyin to'xtatdingiz. Ha, davdabga ketgandan keyin mana shu yerga hokimni yordamchisini qo'yib ketdi, mana shu yerda dedi, hamma narsasini chiqartirasan,
Menga rasmga olib tashlasan, do'konni quflatib ketasan. Bu yerda bu faoliyat qilmaydi dedi. Kim aytdi shuni? Hokim aytdi. Sen un sotmaysan, hayır, oziq-ovqat sotgin dedi. Un ham oziq-ovqatga kiradi. Qarshi shahar hokimi aytdi. Bular chaqirmoqchi. Bugunga chaqir. Nachalnik milisa nima meni chiqaryotibdi, yelkamdan qilib chiq bu yerga dedi. Bu gapirgani ham qo'y, gapirsam nima gapirasan dedi. Qo'limni bunday qilsam nima qo'lingni bunday qilasan dedi. Unday qilsan nima bunday qilasan? Hokimni oldida turibsan, bunday qilib gapirma, ko'zingni tushir, uqi buqi deb mana shuni topgan gapi. Bilmadim endi uni. Ana şu, gapirsangiz 15 sutka olib borib podvalga tiq deyapti. Aybim un sotganimmi? Nima men bir o'g'irlab olib kelayotganim yo'q bu narsani. Kameringiz sug'urib olib ketdi deyapsiz. Kim sug'urib olib ketdi? Nachalnik bilsam, Milliy gvardiyaga mana bu kamerasini sug'urgan bu yerdan. Miyasini olgin, soliqqa olib borib monitoring qiladi deb miyani sug'urib olib ketishdi. Ushbu holat bu mani u shaxsiy mulkim, u shaxsiy mulkimga menga ular tajovuz qilyapti. Mana bunga mana shunga men 1.5 millionga reklama qildirgan edim. Mana shularni hammasini yuldirdi. Bu holatga dalillatnoma asosida oldimi kamerani shunga olib ketdi. Shunday olib ketdi. Shunday olib ketdi. Milliy gvardiya xodimi yechdi, shunday olib borib berdi kimga? Oper bollagami shularni qo'liga topshirdi. Hech ruxsat berdingizmi? Ruxsat berganmi yo tegma desam gapim. Agar tegmadi bir gapirib ko'ray qani shunday olib borib mashinaga tiqib olib ketadi. Mashinalar ham tayyor mana bu yerda. Milliy gvardiyaning mashinalari. Ushbu videoni OTVdagi vazirlik xodimlari ham ko'rishi mumkin. Ularga nima degan bo'lardingiz? Men nima deyman? Shu hurmatli prezidentimiz tadbirkorlar meni qanotimdagi odamlar degan. Prezidentimiz yana nima dedi? Bitta odamni ishlik qilsa, men yelkamga ko'tar, menga bu yerda ikkita odam ishlaydi. Hozir ikkita odamni ro'zg'ori to'xtagan bu yerda. Ishlamayapti o'sha odam. Prezidentimiz aytibdiki, xalaqit berma, o'sha xalaqit o'zi yordam. Tadbirkor biladi o'zi nima qilishdi dedi. Bular xalaqit deqa tursin, tajovuz qilyapti mani shaxsiy mulkimga. Qancha soliq to'laysiz oyiga? Oyida o'zi 800 ming oylik soliq to'lanadi. Men qat'iy belgilangan 2 million 84 minglik soliqni to'layman. Ishlasam, ishlasam, ishlamasam to'layman men. Har oyda to'layman. Yana predoplata qilib to'layman. Tadbirkorni do'konda turibmiz. Do'konni shu ahvolga tushishiga sabab hokim, nachalnik milisa shu darajaga olib kelish qay darajada to'g'ri? Onangni yo otangni qozi so'ksa, dardingni kimga aytasan? Nima? Mani shaxsiy fikrim Qashqadaryo viloyati Qarshi shahar bu Amir Olimxonni davri kelib qoldimi bu yerda? Qonun ishlamay qoldimi? Tadbirkorlik faoliyatini tugatishmagan, yopishmagan faoliyat olib boryapti, soliqini to'layapti. Lekin nima sababdan tadbirkorni bankrot yoqasiga, jar yoqasiga olib kelib qo'yilyapti? Nima sababdan mulkiga tajovuz qilyapti? Bizni himoya qiladigan o'sha IIB, nachalnik militsiyasi bizni himoya qilishni o'rniga bizni mulkimizni ochiqdan ochiq sug'urib ketyaptimi? Qarshi tumaniga qarashli bo'lgan savdo do'koniga negadir Qashqadaryo viloyati Qarshi shahar hokimi hamda Qarshi shahar nachalnik militsiyasi borib turib tadbirkorga zulm o'tkazganini ushbu masalada tangani ikkinchi tomonini o'rganish maqsadida Qashqadaryo viloyati Qarshi shahar hokimligini birinchi o'rinbosari bilan suhbatlashdik. Birinchi o'rinbosarining og'zidan o'zi chiqyapti. Ushbu joy Qashqadaryo viloyati Qarshi tumaniga tegishliligini aytyapti. Qarshi tuman hokimining qarori asosida avtoshoh bekat qurish uchun berilgan unga yer. Ana o'sha avtoshoh bekat qilinadigan joyda bu kishiga qanday qilib sotgan bilmayman. O'sha binoni kim qurgan? Binoni bu kishi qurmagan. O'sha sotgan odam qurgan. Ha, ular qurgan. Avtoshoh bekat uchun qurgan ular. Xo'p, bu masalada yuqori turuvchi organ mana sud, to'g'rimi? Sudga berilganmi shu holat bo'yicha? Ya'ni bu aytamanki, departament ish ochib, departament boshlagan. Ha, shuni departament ochib boshlagan, departamentning yakuniy nimasini sudga o'tkazib, qanday nima qilsa, ular o'zlari haq bo'yicha qiladi. Ashi joyini yopib turib, hali faoliyatini to'xtatishga nima asos hozir? Asos, yana bitta narsa asos, bu kishiga oldindan borib ogohlantirganmiz-da, sotsang ichkariga sot.
ichkariga, do'konning ichiga sol. Bu kishi tashqariga, ichkariga misol 50 xalta un bo'layotgan bo'lsa, tashqariga 30 xalta unni chiqarib qo'yadilar. Tashqariga butkul yoyib, tashqariga chiqarib qo'yganlar. Oldindan borganimizga tashqariga chiqarma, ichkariga sotib ogohlantirilgan. Demak, ichkarida sotdi, yo'q, ichkariga sotib ogohlantirilgan. Oldindan 2 marta borib ogohlantirib kelingan. O'shani ham qilmagandan keyin, tashqariga katta qilib devorga, devor katta qilmanda rasmi ham bor. Un markazi deb yozib qo'ygan. Uningni oldigidek, mana nimani ol. Eshiklariga, oynalariga, hammasiga un markazi, un lelanmasini tozalab olishdi. Ha, olindi. Oldirildi hammasi. Lega berga sotilgan, bu kishi qurgan yo'q bu kishi. Bu kishi sotib olgan yerda. Sotib olish jarayonining o'zida u yerga qonun buzilish holatlari bor. U bilan departament shug'ullanadi. Qashqadaryo tumaniki. Yer tumaniki. Yer tumaniki hudud bor shaharga o'tib qolganda. Hokim qaror chiqqandan keyin o'tgan shaharga? Yo'q, yo'q, hozir ham o'sha yer ajratib, yer nima bo'lib qolganda mana yer qo'rg'on bozorni hududi shaharga o'tib qolgan. Tashqarisidan qanchadir qismi tumanni qismi turibdi, yo'l tomoni tumanda shunaqa bir joylashuv qolgan. Hozir bu menimcha nimaga kirgan bitta senat qarori chiqishi qolgan. 16 ta tuman, 16 ta mahalla, Qarshi tumanining mahallasi o'sha atrofdagi hammasi shahar atrofiniki shaharga qo'shilyapti hozir. Shaharga qo'shilgandan keyin to'liq o'tadi. Demak, qurilish bitgungacha tumanda bo'lgan tuman hokimi qaror qo'rib chiqqansiz, birinchi qaror. Nega do? Qashqadaryo viloyati Qarshi shahar hokimi hamda nachal militsiyasi borib turib, o'sha tadbirkorni urib surtib olib chiqib tashlayapti. Kim bu vakolatni berdi bularga? Buni qanday tushunish kerak? Haqiqatan Qashqadaryo viloyati Qarshi shahar hokimi o'zini Amir Olimxon vazifasida bir ko'rdimi? Yo ko'rib ko'rgisi keldimi? Buni qanday tushunish kerak? Agar Qashqadaryo viloyati Qarshi tumaniga qarashlik bo'lsa, nega Qashqadaryo viloyati Qarshi tuman hokimligi aynan o'sha tadbirkorga borib turib zulm o'tkazmayapti yoki o'sha qonuniy sudga berib talabini qo'ymayapti? Davosini kiritmayapti sudga. Buni qanday tushunish kerak? Nimaga o'ziga yurisdiksiyasiga tegishli bo'lmagan joyda hokimi hamda nachalnik militsiyasi borib turib tadbirkorni sug'urib olib chiqyapti, do'kondan haydab yuboryapti, o'zini do'konida deb. Bu sharmandali holat emasmi bu? Qanday bu qonun qatta ishlayapti bu? Yo'q, oddiy fuqarolarga yoki oddiy bir tadbirkorlarga qonun ishlamaydimi? Nega Qashqadaryo viloyatidagi o'sha tadbirkorlarga zulm o'tkazadi bu nachalnik milisa? Qarshi shahar hokimi o'zi shaxsan topshiriq beryapti. Nima emish? O'sha kameralarni miyasini sug'ur deyapti. Harakat qilib qo'ydi-da. Shuni yashirmoqchi bo'ldimi bu? Buni qanday tushunish kerak? Aynan prezidentimiz nima deyapti hozirgi paytda? Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev olib borayotgan islohot hozirgi paytda tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash. Lekin bular tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash tugul, bular tadbirkorni pollatta sifatida olib chiqib tashlayapti. Buni qanday tushunish kerak? Pollatta deb bilaman men. Sababi bunaqa holatni birinchi marta ko'rdim men. Nechta viloyatga borgan paytim ham bunaqa narsani ko'rmaganman men. Tadbirkorni xo'rlash, bunaqa narsani ko'rmaganman. Bunda tadbirkorni qo'llagan odamni ko'rmaganman men. Kim bularga vakolat berdi? O Shohruh G'iyosov. Nima deb chiqasiz shunga? Nima deb munosabat berasiz? Aytingchi menga, Shohruh aka G'iyosov. Aytishingiz mumkin, xizmat tekshiruv olib borilyapti, boshqa qilinyapti. Mana sizlarga fakt, mana asos, chora ko'rilsin. Nachalnik militsiyani ishdan olinsin. Hokimga nisbatan huquqiy baho berilishini so'rayman. Yo'qdi faoliyati qonuniy aka. Yo'qdi faoliyati qonuniy. Nimasi hozir noqonuniy bo'lsa, nima yo'qdi? Men shunga hayron bo'lyapman-da, hozir biz ham xodimlaringizdan borgan odamni so'radingizmi? Yo'q, sotmayman deyapti. Asos, gapirsam olib borib chiqaman deyapti, tamom. Milliy gvardiya mashina olib kelgan, tiqib tashlayman deyapti. Gapirmasang, haqing yo'q sana gapirishga deyapti, nachalnik milis. Xo'p deyapman, bo'ldi, boshqa ish nima deyapman? Gapirsam tiqadi. Sizlardan xodimlar bor ishda. Bordi. Sizdan xodimlarni eshitdim menga qilganini, endi xo'p degin, bo'ldi deb o'tirdi ishda. Savolim hozir nima, e'tiroz? Yo, e'tiroz yo'q. Yo'qda men shuni tayyorlab bilmayapman-da. Aka, maylimi gapirsam. E'tiroz yo'q aka. E'tiroz shunda bo'layaptiki, bir-ikkita savolimiz bor, o'zimiz uchun, huquqiy tushuncha uchun aka. Ya'ni biz jurnalistmiz-da, soliqchi bo'lmasmiz aka. Shu uchun soliqni bu odam vaqtida to'layaptimi?
siz savdo bo'limida ekansiz, bevosita, shunga savol sizga to'g'ri kelyapti-da. Keyin uning ustiga tadbirkorlik faoliyatini kim to'xtata oladi? Sud orqali to'xtatadi, faqat. Otangizga rahmat aka. To'ppa to'g'ri aka. Hali ko'p aka-uka bo'lib qolamiz siz bilan aka. Nachalnik bilsa yoki hokim kelib turib, sani faoliyating to'xtatildi deb og'zaki topshiriqqa asosan to'xtatish mumkinmi? Nimadir sud qarorimi, nimadir bo'lsa asosli. Sudni qarorisiz, mana boshida savol berib o'tkazdim-da bemal, asha bevosita. Shtobi mashis, asha sizning gapingiz bo'lmasligi uchun. Soliq inspeksiyasi nima aytirasiz siz? Soliq inspeksiyasiga asha o'zimizga huquqiy tushuncha olish keldik. Hokim yoki nachalnik bilsa topshiriqqa asosan to'xtatishga haqqi bormi yo'qmi? Bo'ldi, rahmat aka. Shu xolos. Yo'q, gapirgani qo'ymayapti Zabar aka, tiqib tashlayapti mashinga. Bu oborib podvalga tiqdayapti buni. Sotmasin. Bu tadbirkor bilan bu o'z tadbirkor aytayapti, soliqchilarga hech qanday e'tirozim yo'q deyapti. Soliqchilar bilan kelishib turib, vaqtida kerak bo'lsa, hali kirdoplata qilib turinglar deydigan vaziyatda ham kelsa, kirdoplata bilan ko'k chizig'ida turaman deyapti. Yaxshi turaman deyapti. Shu rostmi shu gaplari? Yo'q, bu kishi normal ishlaydi-da. Xufiyona tadbirkor emasmi? Soliq inspeksiyasiga e'tiroz yo'q. Yo'q, e'tirozim yo'q soliq inspeksiyasiga. Sizlarga berdim birortasi kamera. Monitoring qiladi dedi. Monitoring qilmadilaringmi? Qiladi dedi. Ana shunday dedi-da, shunga men kelyapman. Yo'q, sizga emas, kadastrim bor, mana mana narsam bor. Bu dedi, bu yerda un sotish mumkin. Zafar aka, vokzal dedi. Shu monitoringga ichki ishlar birorta kamerasizlarga topshirdimi yo'qmi? Yo'q. Rahbariyatga topshirganmiz, aytdimman. Bo'ldi. Biz kamera nima qilamiz? Shundan hech qanaqa tadbir, padbir ham bo'lgan yo'q, to'g'rimi? Rahmat aka. Ha, Zafar aka. İşleyaptım ki, tadıkörlük oluyor. 27.03.2023. Açılgın ha? Aktivleştirilgen. Birinci Michael 2013 yılı oldu. Doğru. Peki toplatılmadın, ne yapalım? Oluyor, toplatılmadın. Bu mette, bunu yakışaklama etti biz orada. Yok, barama yakışaklama etti, pensiyonu yakışaklama etti. Toplatılmadın. Hürmetli Baş Vazirimiz Abdullah Aripov. Nazoratga olib qo'ying bu, tanobini tortib qo'ying bu hokimlaringizni. Qachongacha oddiy xalqqa, oddiy fuqarolarga bular jabr yetkazadi? Mana mashinani ko'rib turib, men nima deyishni bilmayapman. Shuni sug'urib tushni tashlayaptimi? Kimni topshirig'iga asosan tashlayapti? O'ziga tegishli bo'lmagan yurisdiksiyasiga tegishli bo'lmagan joyga borib turib, bular tadbirkorni irg'itib yuborishyapti. Ertaga qaysi tadbirkor ishlagisi keladi? Qaysi odam tadbirkorlik subyekti ochgisi keladi? Bu baland-baland minbarlarda turib-turib, mashincha tadbirkorlik ochildi bizda. Mana shuncha tadbirkorlik ish faoliyatini boshladi deydi. Lekin aslida ana shunaqa hokimlar, ana shunaqa ichki ishlar xodimlari ichimizda bor ekan, tadbirkorlar yo'qolib boraveradi. Hurmatli Shavkat Miramanovich Mirziyoyevga iltimos qilamiz. Aynan vazirlarini shunaqa huquqiy baho berib qo'yishlarini so'raymiz. Aynan vazirlar bularni nazorat qilish kerak. O'zining vazirliklari bor har bir sohani. Nazorat qilish kerak-da. Qachongacha bu bechora tadbirkorlarga zulm yetkazadi. Prezidentimiz yaqinda qaror chiqargan. Tadbirkorlik faoliyatiga noqonuniy aralashgan har bir mutasaddi rahbarlarni kerak bo'lsa jinoiy javobgarlikka tortiladi deyilyapti. Mana fakt. Tortinglarchi, qani bir ko'raylikchi, hurmatli inspeksiyaga ham aytamiz. Ichki xavfsizlik xodimlariga aytamiz. Huquqiy baho beringlar o'sha nachalnik militsiyaga nisbatan. Huquqiy baho berishlaringizni so'raymiz nachalnik militsiyaga nisbatan. Nimaga aynan bizni fuqarolarimizni bunaqa xo'rlash kerak? Bularga vakolat berildimi? Bular katta-katta yulduzchalarni oldimi? Nima uchun oldi? Bizni kim himoya qiladi agar bular bizni xo'rlaydigan bo'lsa, bizni yurtdoshlarimizni xo'rlaydigan bo'lsa? Himoya qilib qo'yishsin. Himoya qilish to'g'riga buni xo'rlab chiqaryapti. Men aynan boshqa ichki ishlarda aytmayman. Besh qo'l barobar emas. Ichki ishlar organida o'sha sharafli kasb egalarini ichida yaxshilari ham bor, yomonlari ham bor. Har bir sohada shunaqa, besh qo'l barobar emas, lekin aynan mana shu Qarshi shahar nachalnik militsiyasiga nisbatan hamda Qarshi shahar hokimiga nisbatan huquqiy baho berish kerak.